Sabira kalendarga qaradi. 17-fevral ertaga o'g'li bilan uchrashadi. Ikkovlarining ham tug'ilgan kunlari. Yuragini temir qo'llar g'ijimlagandek bo'ldi. Sog'ingan. Juda-juda sog'ingan. 3 yil muqaddam. Sabira o'zi pishirgan tortning o'rtasiga bittagina shamcha qadadi. Hal zamon o'g'li Sherzodning shamni puflab o'chirishini tasavvur qildi. Bir yoshga endigini to'lgan bola shamni o'chira olmaydi. Bu ishni dadasi bilan ayajonisi bajarishadi. Keyin haqiqiy bayram bo'ladi. 21 yildirki fevralning 18-i Sobirani bir yoshga ulg'aytiradi. U tug'ilgan kunini bir mo'jiza yuz berish kerakdek kutardi. O'tgan yili o'sha mo'jiza chindan ham yuz berdi. Sobira tug'ilgan kunini tug'ruqxonada kutib oldi. Tug'ilgan kunida Allohim unga o'g'il farzand nasib qildi. Mana shunga ham bir yil bo'libdi. Bugun birinchi qo'shaloq bayram. Ona va bola shodlanadigan kun. Eshik taraqlab ochilib, shirin xayollari to'zg'ib ketdi. Ostonada ko'zlari qizarib ketgan, rangi oppoq eri turardi. U qaltirab Sobiraning oldiga keldi. Xirillab gapirdi xotin. Puling bormi? Ber menga. Opchiq pulingni. Sobira ko'z yoshlarini tiyish uchun labini tishladi. Dadasi, bugun o'g'lingizning tug'ilgan kuni edi. Shunga dasturxonga ulbul olish uchun ozgina yig'ib qo'yuvdim. Eri bor kuchi bilan stolni mushladi. Sobira qalqib ketdi. Ber dedim, yanoqlari titrab ketdi mavlonning. Sobira ko'z yoshlari tirqirab ketgan yuzini qo'llari bilan yashirdi. Bermaysanmi? Mana bo'lmasa, mavlon bir zarb bilan stol ustidagi hamma narsani sindirib tashladi. Idish tovoqlar bilan birga kichkinagina to'rt ham yer bilan bitta bo'ldi. Keyingi zarba musht shakliga kirib, alamdan ko'zlari katta-katta bo'lib ketgan Sobiraning yuziga tushdi. U yerga yiqildi. Mamlon uning cho'ntaklarini kavlab, bor pulini oldi-yu xansirab chiqib ketdi. Sobira butun qolgan shamchani ushlab kechgacha yig'ladi. Bu Sobiraning ota-onalari sabr kosasiga tomgan eng so'nggi tomchi bo'ldi. Qizlari bilan nabiralarini tabriklashga keldilar u bu xonadondan butkul uzildilar. Sud ham bo'ldi. Giyohvand er turmaga Sobira bolasini olib otasinikiga yo'l oldi. Tor qornimga siqqan bolam keng uyimga ham sig'adi deya olib kelingan Sobira keng uyga sig'di, lekin keng ko'ngilni topa olmadi. O'zga xonadonda yashagan qisqa muddat ichida jonajon uyidan qanchalar uzoqlashib ketganini his qildi. Qulf kalitga ega chiqqan kelinoyisining qosh chimirishlari, akasining o'z bolalarini panaga tortib shirinlik ulashishlaridan dod deguday bo'lardi. Yolg'iz panohi ota-onasi ertayib kech mehnatdan bo'shamas. Amal taqal ro'zg'orning endilikda yana ikki og'iz qo'shilib yanayam ko'payib ketgan kamlarini butlashga harakat qilishardi. Bir yil ana shunday o'tdi. Tug'ilgan kunlarida ayasi osh damladi. Dadasi topgan tutganini dasturxonga to'kdi. Akasi o'g'li Sherzodga o'yinchoq sovg'a qildi. Ko'ngildagidek o'tayotgan kichkinagina bayramning noxush yakun topishiga ana shu o'yinchoq ayiqcha sabab bo'ldi. Akasining 4 yashar o'g'li o'yinchoqni yulqib olib, uylariga qarab chopdi. Hozirgina shodligi ichiga sig'may o'tirgan bolakay ko'zida yosh bilan atak chechak qadamlarini ildamlatib, uning ortidan quvib kelin oyisining xonasiga kirib ketdi. Sobira bilan ota-onasi hay-haylagancha qolishdi. Dam o'tmay avval kelinoyining shang'illagani, keyin tarsak tovushi eshitildi. Sobira bolalarcha sho'xlik qilgan jiyanining bunday jazolanishini kutmagan edi. Sherzodga o'yinchoqni akasi bilan birga o'ynashni aytish uchun o'rnidan turdi, lekin keyingi ko'rgani qalbiga muz bo'lib qadaldi.
Kelinoyisining xonasidan luppi yuzlarda ingichka barmoqlarning izlari qizarib ko'rinib turgan Sherzod yig'lab chiqib keldi. Deraza ortida o'yinchoqni quchib olganicha, bolalarga xos bo'lmagan zaharxanda kulganicha akasining o'g'li qarab turardi. Tomog'i g'ibba bo'g'ildi. Dasturxondagi osh oilaning kichkinagina bayrami kabi sovudi. Bolasining quchib yotganicha uzoq yig'ladi. Shiringina bo'lib uxlab qolgan Sherzodning panja izi tushgan yuzini siladi. Yanoqlarida qotib qolgan tiniq ko'z yoshlarini kafti bilan artib oldi. Har qancha sitam o'ziga bo'lsa chidar. Bolasida nima gunoh? Vaqt o'tgan sayin onasining gaplari asosli tuyula boshladi. Bu xonadonda omonatligini his qilaverdi. Sovch keldi. Avvalgi xotinining tili yomon ekan, qaynonasi janjallardan bezib ajratib yuboribdi. Sobiraning tili yomonmas, yashab ketish kerak, faqat bolasi ota-onasi bilan qoladi. Kattalarning kelishi shunday. Sobira yig'lab siqtab axiri rozi bo'ldi. Sherzodni tez-tez olib borib turadigan, yana farzandli bo'lganida butunlay olib kelishni o'ylab ko'radigan bo'lishdi. O'gay otaning yangi kuyovning fe'lini bilmaguncha onasi shunday yo'l tutishga qaror qildi. Yangi xonadon a'zolari somsapazlik qilishar ekan. Uylarning ko'chaga qaragan biqinida ikkita tandir o'rnatilgan. Eri Ikrom ertayu kech tinmaydi. Uka singillarini ham bir zum tindirmaydi. Xaridorlari ko'p, yasalgan somsalar uy ichidan chiqib kelaveradi. Ikrom durri yopinib tandir ichiga bosh suqaveradi. Onasi qip-qizil somsalarni pullayveradi. Sobira ham ishga kirishib ketdi. Avvaldan chaqqon edi, lekin bu xonadon a'zolariga yetib ishlash uchun yana ham tirishdi. Bu oiladagilar chumolday g'imirlab ro'zg'or butlashar, juda boy bo'lmasalar-da o'zlariga to'q edilar. Ikrom bu xonadonning norasmiy boshlig'i. Qattiq qo'lligi uchun hamma undan hayiqib turar, arzimagan ayb uchun ham achchiq-achchiq gaplar eshitishardi. Bir hafta ichidayoq erining so'kishidan 2 marta bahra topishga ulgurgan Sobira o'g'lini olib kelmay to'g'ri qilganiga ishonch hosil qildi. Lekin oldingi giyohvand eri oldida Ikrom farishtadek ko'rinardi. Asta-sekin erining biroz to'porligiga ham ko'nikib ketdi. Ikrom bilarmikan? Bugun tug'ilgan kunlari ekanligini eslarmikan? O'zi-ku mayli, bolasi kelganida sovg'a bermasa ham ikki og'iz shirin so'zi bilan ko'nglini ko'tarib qo'yarmikan? Bu kabi savollar bugun ich-ichidan qaynab chiqardi. Bu xonadonga kelin bo'lib tushgandan beri o'g'lining har kelishini ham quvonch ham hadikda o'tadi. Birinchi kelishida Erikrom Sherzodning kichkinagina burunchasini barmoqlari orasiga qisib erkalagan bo'ldi. Hayajonisiga ega chiqqan odamning bu qilig'iga bola boshqacha qaradi. U yig'lab yubordi. Sobira bolasini quchib oldi. Eri bir nimalar deb g'uldiragancha o'rnidan turib ketdi. Shu bola bilan o'gay otaning uchrashuvlari sovuqqina o'ta boshladi. Lekin bugun tug'ilgan kunlari, hech bo'lmasa bolaginasi bugun bir og'iz shirin so'z eshitar. Eri erta tongdan yo'lga otlandi. Kiyimlarimni tayyorla. Bozorga tushib mayda-chuyda qilib kelaman. Quvonganidan o'rnidan turib ketdi. Tug'ilgan kunlari bayram bo'larkanda, lekin keyingi so'zlar uni joyiga mixlab tashladi. Soat 4:300 somsaga buyurtma bor. Piyozni to'g'rab qo'yinglar. Men toza un bilan go'sht olib kelaman. Dadasi bilan ayasi kunduzi kelishadi. Uylari uzoq. Kechga qolmay qaytishadi. Demak, tug'ilgan kun bolaning ko'ngli degan gaplar puch orzu. Yetib bo'lmas armon. O'ylaganidek qaynonasi, qayinsinglisi bilan tushgacha somsaga urinishdi. Ko'zi yo'lda bo'ldi. Eshik taqillab avval Sherzod, keyin dadasi bilan ayas ko'rindi. Sakrab ketdi.
yugurib borib bolasini quchib yig'layverdi. Qaynonasi mehmonlarni ichkariga boshladi. Ota-onasi bilan hol-ahvol so'rashib, yana bolasiga talpindi. Katta bo'lib qolibdi. Qosh ko'zlari bobosini eslatadi. Tillari burro, she'rlar aytishni o'rgatishibdi. Xonasiga olib kirib, boshqatdan bag'riga bosdi. Yana yig'ladi. Bolasini hidlab yig'ladi. Vaqt shuvullab o'tdi. Choy ichdi-yu, ovqatga ham qaramay qaytish harakatiga tushdi. Hozir bolasi ketadi. Ketish kerak. Shart ketishi. Qaynonasidan najot kutdi. Bir og'iz qola qolsin desa-chi. Bir kungina bolaginasini bag'riga olib yotsa-chi. Mulozamatni o'rniga qo'yayotgan qaynona o'g'lining ruxsatisiz bu ishni qila olmaydi. Xonadonida o'gay nabira emas, o'zining avlodi chopqillab yurish kerak. Sobira Sherzodning kamzulchasi tugmalarini o'tkaza boshladi. Hozir ikki tugmani o'tkazsa bo'ldi. Bola tashqariga chiqadi, keyin olib ketishadi. Qo'llari titrab tugmalarni qaytadan yechdi. Onasining bu ish sababini tushunmay turgan bola biron tillar bilan gapirdi. Ayya, tugma o'tkazishni bilmaysizmi? Mana, men qanday o'tkazishni bilaman? Bola xuddi qoyil qilib qo'ygandek jilmayib turardi. Ko'z yoshlari quyilib ketdi. Yana Sherzodni quchib oldi. Hayvon derazasi ortida bu holni kuzatib turgan ota-onasi bilan qaynonasi og'izda xayrlashsalar-da, ichlaridan zil ketayotgandilar. Taqdir iloji yo'q. Meshikka yetganlarida bola ham mayasi qolishini anglab yig'lay boshladi. Bobosi bilan buvisi uni erkalab ko'tarib ketishdi. Keyin yana ishga o'tirdilar. Piyozmas o'zining yuragini to'g'radi go'yo. Piyoz achchig'idan ming karra achchiq ko'z yoshlar milt-milt oqdi. Eshik ochilib, yere kirib keldi. Bir qop un bilan bitta qutini mashinadan tushirdi. Haftadan tug'ilgan kun haqida eslamagan ham, yoqsa o'gay bolasiga bo'lmasa ham, juft haloliga kichkinagina sovg'a ko'tarib kelardi. Sovg'asi ham boshini yesin. Bolasining dardi qalbini tilimlab tashlayapti. Nigohlarini yerga qadagancha labini tishlab ishini qilaverdi. Nega meni kutmay mehmonlarga javob berib yubordinglar, dedi Ikrom onasiga qarata. Shoshilishayotgan ekan bolam, kech qolishmasin deb. Eri qutini ochdi. Ichidan rostmana avtomobildan sal kichikroq o'yinchoq mashina chiqardi. Qani toychoq, kel bu yoqqa. Eshikdan Sherzod chopib kirdi. Ikrom bolani dast ko'tarib yuzlaridan o'pdi. Mana bu tug'ilgan kuningga sovg'a, o'g'lim. Sobira yalt etib yerga qaradi. Ikrom gapini davom etdi. Dadang bilan yana bekatda ko'rib qoldim. Shuncha qistasam ham qaytishmadi. Kamiga Sherzod jonni ham olib ketmoqchi bo'lishdi. Ha, ularga ham aytdim, sizlar ham eshitib qo'yinglar. Sherzod jon bugundan boshlab shu uyda yashaydi. Sobira qo'ngirab yig'laganicha bolasi bilan Ikromni quchib oldi. Un gardi qo'ngan erining choponiga yoshli ko'zlarini surtdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xulosa esa o'zimizdan, azizlar.